بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته القرآن غيرني قرآن من أزغر تردى موزوس دائرة استيقى قليلات كان صحبات لرمزن دوام الترمز يسمعون ويتدبرون اشتدلر وتدبر قلدلر اشتش بو الله سبحانه وتعالى بيرجان ولوغ نعمتا بغن كوب لرمز ظاهرا دمك حسن اشتدين بسك هم معنى اشتمدين انسانلاري اينان بقى جمز Qur'onni eshitishlikka, uni tushunishlikka har doim banda harakat qilish kerak. Oyatlarni tadabburida banda uchun najot bor, dunyoviy najot bor va eng muhimi uxroviy oxirat najoti bor. Alloh taborak va taolo hammamizni Qur'on bilan yashaydigan, Qur'onni tadabbur qiladigan bandalardan bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Demak, galdagi qissa mualliflari o'zlari haqlarida aytadilarki, "Kuntu la a'rifu tariqal masjid." Mashalloh. Alloh subhanahu va taolo hamma insonni o'zi hidoyatga boshlasin, tavfiq bersin hammalariga. Bu inson aytayaptilarki, demak men masjidning yo'lini bilmasdim. Masjid haqida bugun diyorlarimizda tushunchasi yo'q bo'lib yashayotgan insonlar qancha? Masjid nima ekanligini, u yerda nima ish qilinadi o'zi aslida? Masjidni islomda qanday vazifasi bor ekanligini hattoki bilmaydigan insonlar ham bugun to'lib yotibdi. Demak, bir inson aytayapti o'zi haqida. Men masjidning yo'li bilmasdim. Hayot meni huzurimda, demak, o'yin, bir kulgudan iborat edi. Oshiqcha narsa emas edi, o'yin kulgu edi. Bugun shunday yashayotgan insonlar oramizda kam emas. Hayot faqat o'yin kulgu. Kunduzgi ish soatlarini o'tkazib olsalar bo'ldi, tun o'yin kulgu, maishat hammasi shu. Demak, mana shunday yashar edim. Va bir kuni qorini Alloh subhanahu va taoloning Qur'ondagi bir oyatini tilovat qilayotganligini eshitdim. Bu Alloh subhanahu va taoloni quyidagi qavli ediki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sadaqallohul azim. Toha surasi 124-oyat karima. Alloh subhanahu va taolo aytibdi, "Wa man a'rada an zikri." Kimda kim meni zikrimdan yuz o'giradigan bo'lsa. Allohning zikri Qur'on. Allohning zikri ibodat. Namoz. Allohni eslash. Kimda kim Allohni esidan chiqazib qo'yadigan bo'lsa, dinni buyruqlarini bajarmaydigan bo'lsa, Qur'onni tark qilib qo'yadigan bo'lsa, deb turib, Alloh subhanahu va taolo unga qanday jazo bo'lishini aytibdi. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Unga dunyoda istiroblik, mashaqqatli hayotni beramiz. Banda o'zini hayoti haqida tafakkur qilib ko'rsin. Agar bugun ibodatsiz yashab turgan Allohni zikrsiz yashab turgan inson o'zini hayotiga nazar solib ko'rsin. Ko'p insonlar bugun ichlari qorong'u. Ichlarida qiyinchilik bor, mashaqqat bor. Alloh subhanahu va taolo dindan yuz o'girgani uchun unga qiynoqlik hayotni berdi. Mufassirlarimiz oyat karimani juda ham chiroyli shakllarda tafsir qilib bayonni keltiradilar. Ulardan ba'zilarini aytib o'tamiz. Birinchisi, demak Alloh unga qiyinchilik hayotini berib qo'yadi. Dan murod zohiriy hayot ham, botiniy hayot ham. Masalan, dinsiz yashagan insonning hayoti teskari, ostin ustun, rasvo, mashaqqatli. Endi ba'zida shunday insonlar borki, dinsiz yashayapti, musulmon emas, g'ayrimusulmon, hattoki musulmon bo'lib turib, islomni buyruqlarini bajarmayapti, lekin tashqi ko'rinishda hayoti chiroyli, oilasi joy-joyida, uylari baland, badavlat, yaxshi hayotda go'yoki. Desa, Alloh subhanahu va taolo uning hayotiga shunday yengil narsa beradiki, qalbi istirobda o'tadi. Tashqi ko'rinishdan boyga o'xshab ko'rinaveradi. Yaxshi ishda, yaxshi narsada yashayotganga o'xshaveradi, lekin Alloh subhanahu va taolo qalbiga bitta nuqta qo'yib qo'yadi. Mana shu narsa unga hayotning lazzatini sezmasligiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun biz, demak, ma'lumotlarda, xabarlarda o'qiymizki, falon badavlat insonni farzandi yo'q ekan. Farzandsizligi sababidan u har doim ezilib o'tadi. Bitta dona nuqtani Alloh qalbiga qo'yib qo'ygan uni. Va hokazo narsalar bilan, demak, Alloh subhanahu va taolo unga qiynoqlik hayotni beradi. Va mufassirlarimiz oyatni tafsirda aytadilar. Qiynoqlik hayot beriladi va bu unga qabri tor bo'ladi. Uni qabri gunohlari sababidan siqadi. Bu ham dunyo hayoti. Dunyoda bo'ladigan voqea. Demak, vafotidan keyin qabrga qo'yiladi inson. Alloh agar muvaffaq qilsa, demak, qabri uni siqadi. Qalbi qabri uni ezadi, qabri unga tor bo'ladi. Bu nima uchun desa, dunyoda hayotlik paytida Allohni zikridan yuz o'girgani uchun, bosh tortgani uchun. Alloh
mana shunday uqubatni, mana shunday jazoni beradi. Mana shu oyat karimani eshitib qoldim qori tilovat qilayotganini. Fata'ammaltu fi hali, men o'zimni holatim haqida o'ylab ko'rdim, deyapti voqea muallifi. O'zimni o'ylab ko'rdim, masinni yo'lini bilmasdim, hayotni o'yin kulgu deb bilardim, o'ylab qoldim va sezdimki, demak bu haq. Mani hayotim faqatgina o'yin kulgu zalovatdan iborat, demak men bunda hech qanaqangi yaxshilikni topa olmayapman. Hamma o'yin kulgular orqasi kesik ekan, orqasi nuqson ekan. Harom narsalarni iste'mol qilayotgan insonlar, o'shandan rohatlanayotgan insonlar, sizni o'yin kulgingizning orqasi kesik, orqasidan iztirob bor, orqasidan bosh og'riq bor, mashaqqat bor, qiyinchilik bor, ichki kasalliklar bor, zohiriy kasalliklar bor. Demak, o'zimni o'ylab ko'rdim-da, demak hayotim maishatonki qiynoqli hayot ekan, mashaqqatli hayot ekan. Demak, men endi sigaretni o'chirdim, dedi. Sigaretimni o'chirdim-da va iymon nurini yoqdim. Endi bugundan boshlab iymonga o'tdim va Alloh subhanahu va taolodan mana shu narsada sobit qadamlikni so'rayman, deb voqea mualliflari o'zlarini hayotlari haqida aytdilar. Bugun og'ziga sigaret sop turgan, og'ziga aroq sop turgan, masjidni yo'liga e'tibor bermayotgan, masjiddan yuz o'g'irayotgan insonlar, hammamiz o'ylab ko'raylik. Hayotingiz qanday? Hayotingiz qaysi holatda? Mashaqqatli hayot, qiynoqli hayot. Siz yaxshi hayotni xohlaysiz. Alloh subhanahu va taolo sizni yaxshi hayot uchun yaratdi. Yaxshi hayot faqat va faqatgina islom bilan, Alloh bilan bo'ladi. Allohga yuzlaning. Alloh subhanahu va taologa qayting. Siz bu dunyoda topa olmaydigan rohatni islom bilan topasiz. Va natija islomimiz sababidangina bo'ladi. Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo hammamizga tavfiq bersin, hidoyat bersin. Bizni Qur'on bilan bor bo'lishligimizni va Qur'on bilan hidoyat topib natijamiz yuqori bo'lishligini Alloh haq subhanahu va taolo muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.